Assalomu alaykum barchaga. Bugungi yangi vlogim yaxshi kelibsizlar. Bugun sizlar bilan vlogmas, balkim vlog orta jarayonini birgalikda ko'rib kuzatib boramiz. Sababi 1000 obunachiga ega bo'ldik. Ya'ni oilamiz yanada yuksalib bormoqda. Buning uchun sizlarga kattakon rahmat aytaman. Albatta doimo ishonchingiz uchun kattakon rahmat va bundan keyin albatta yuksalib boramiz. Va sizlar albatta yaxshi fikr izohingiz bilan albatta yaxshi kontent va yaxshi bloglarni o'ylab topgan holda albatta sizlarga ko'rsatib borishda davom etamiz. Doimo Jo'xir Hamidjonov sizlar bilan birga. Yana takrorlayman, aytaman kattakon rahmat. Va bugun sizlar bilan xalq chiqim ko'rmagan, vaqt chiqim bilmagan, hali YouTube'ga qo'yilmagan ajoyib vlog orti jarayonlarini bugun birgalikda sizlar bilan ko'rib boramiz. Bo'lmasa qani vlogimizni boshladik. Qani ketdik bo'lmasa. O'sha 30 kun davomida, o'sha har kunga, ya'ni kunlik davomida ya'ni so'zlashib boriladigan lug'atli so'zlari bemalol o'rganib oladi. Bu kitoblarni ko'rib turganingizda mana ichidagi ko'rsangiz. Ha? Bu tomonda mana hozir bolalar kitob dunyo olamiga hozir ya'ni yoshlar uchun ya'ni kichkina yoshli bolalar uchun ham o'z alohida kitob xona ochilgan ekan. Mana ko'rib turganingizdek juda mashhur bo'lgan. Juda mashhur bo'lgan. To'xtal. Bay bayga kitob sana qazonishi kerak ichini. Sizlar ham juda mashhur bo'lgan Xudo beri to'xtab boribdi. Soyala New York hat. Eski yodimda saydin dedirsaydin. Şükür kalbim tok sırtımda ve kocaman bir şey eksik. Sen yoksun bir tek. Ben de hazır Abdurrahman Abdullah. Bir anla. Kalkıyordu. Global. Mas? Business Center. Business Center. Oh, oh, oh. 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 Albatta yoqdi umidaman. Takta o'tganim. Albatta birinchi challenge'imiz yoqdi umidaman. Tomosha qilgan. Mana hozir Abdurahmon Abdullayev do'stimiz shotdan o'zidan tashimoqchilar. O'zingni bos. O'zidan tashimoqchilar mana hozir. O'rtasidan. Mana shu o'rtadan turib sakrildi. Sakra. Sakra. Mana olar. Voy. Ama onun nasıl yapışık etti? Hani kurgan ile değil. Yapışmayan tanesi. Yapış attı. Kurmayan. Ha, yapış attı. Hani kraskelere yok hatta polisiyiz yapış attı. Yani remont avcıdı. Remont ne dedi? Tamirlaş. Tamirlaş dedi mi? Tamirlash avjida. Lekin o'zgarish yo'q. Bitta o'zgarganmi? Necha yil bo'lgan bilasan? Bir kamida bir 5 yoshimdan kelgan bo'lsa. Undan keyin kelmaysanmi? Undan keyin kelgan. 9-da birinchi kursantdi. Ko'rdingmi? Tilma qo'yadi. Qo'shiq eshitdi. Tak. Qo'shadikmi? Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bugungi yangi vlogim boshlaymiz. Bu sizlarga hammangizga tanish bo'lgan, ya'ni PUBG Mobile o'yinini o'ynaymiz. Operatorimizni qalbi o'tdi, ko'rib turibsiz.
keyingi vlogda albatta Jo'qa Zafar ichki o'zlari olib kelkini ko'ramiz. Singolmi? Singolmi? Videoga oldim, rasmiy boshimga. Qarab kelgan aka qo'yingizmi? U qo'sh qo'yib qo'ymaymi? Jinni. Ha, muzgada boshlaymiz, bizmi? After ski tushib qoladi. Vlogimiz davomida ko'rganingizda telefonimizni turk marojnisi o'sha ustasi bo'lgan. Ismlarini juda yaxshi bilaman. Ismlari adashmasam Murod edi. Albatta, marojniga telefonimizni qo'yib ketib qolmiz va xartiga telefonimni qaytarib berdilar. Ne yani ne oldu? Azgina suhbatlashib o'tirdik. Turib mehmon do'stimizdan azgina suhbatlarni oldik. Azgina maza qildik mana. Bo'ldi, xayr, sog' bo'ling. Bobomiz Amir Temur 1936-yil. O'chib yoqirishing shart emas. Mana qarsin. Yoqib turursan. Ko'zatganimiz bor-ku. Jo'q, yaxshi, jo'q, biladigan kitoblaringni kamera orqasiga gapirsin bo'ladi. Sizdan ham keling, maslahatingiz. Qancha qadar kitob sotib olishingizni tavsiya etardik. Gapir. Bir nima deysanmi? Nima? Bir nima de gapir? Ha? Bir nima de gapir. Ha, ne deymiz? Mana hurmatli vatandoshlar deymiz. Gapir. Bu yerdagi qaysi marojni yaxshi? Ana o'zingizni ko'rasiz, baram. Nomi nima? Ana o'sha xabar. Musa qaysiga kitob qiz? Marojniga o'chirib qarasak ham. Nom. Guruch taraf ekan. Bu tomonlari oyoq kiyim qolaradi. Shu bizani Antaliyani qalbichi bo'ladi. Ko'rib turganingizda barcha turistlarni o'ziga jalb qilgan
barcha insonlari o'sha xotirasida qoladigan ajoyib ko'rgan joy. Juda ham tarixiy joy. Men tarixini juda ham yaxshi bilaman. Shunchaga hozir aytsam, balki rost, balki yo'q bo'lishi mumkin, ya'ni 100% bilmayman. Shuning uchun bugun sizlarga faqatgina birga aylanib ko'rsatib, taassurotlar qoladi. Ya'ni barchamizga esimizda qoladigan ajoyib joy. Welcome to Kazakhstan. Welcome to Kazakhstan. Welcome to Kazakhstan.